Men o'zi bu sohani chin dildan nafaqat sevaman, balkim tushunaman. Tushunishga harakat qilaman, chunki har bir kun bu urok, saboq, dars. Bu dars men uchun, har birimiz uchun endi hayotiy dars bo'ladi-ku, musiqadagi kelgan. Chunki men o'zim musiqa yarataman, so'zlarni topaman, o'tiraman, o'shani yaratib kelgan o'sha hammamizga taqdim etib, endi faqatgina hech kimga yoqishimni xohlamasdim hech qachon. Chunki yoqsangiz ijod qilishdan to'xtayman deysizmi? Bilmasam, eksperiment. Yo, nafaqat eksperiment, prosta men o'zim ham sezamanda nimalarga intilmoqchiman shu ishimda. O'shanga endi qaysi muvaffaqiyat deganim bilan odamlar biladi baribir ham. Endi men nima ham deyardim, bu Peter Gabrielga ham rosa ko'p yil bo'lib qoldi. Men u vaqtni eslamayman ham. Bilasizmi, chunki yangi ishlar ko'p. Faoliyatingizda bir bosqich bo'lgan. O'tib ketdim. Yaxshi saboq bo'lgan bir bosqich. Men katta tajriba bergan bir bosqich bo'lgan. Zo'r maktab bo'lgan. Zo'r maktab bo'lgan. Hayotim uchun chunki da endi bular qaytarmasa ham, chunki to'g'risini aytsam, to'ydim. Katta zallar, endi odamlar baribir kimdir aytish kerak, endi yosh sal kattaroq bo'lib to'ygandir, boshqa ishlar bilan shug'ullanmoqchi bo'lsa kerak, u ham to'g'ri gap. Lekin har bir sohada yetilmagan, nima desa bo'ladi, marralar bor. Har doim. Har doim intilasiz, xohlaysizmi, yo'qmi? Oldinga intiluvchi, simul beruvchi kuch bo'ladi. Mana shu bo'lar ekan. Bo'lmasa ijodkor bo'ladi. Ну, nafaqat ijodkor. Siz izlayotgan yangilanishlar nima hozir? Bular qiziq. Hozircha ne to'g'ri ayta olamanmi, ayta olmayman, chunki 2-3 ta proyekt bor. Birinchisi opera bilan bog'liq. Lekin современный pop demaymiz-ku, lekin zamonaviy yo'lda. Ikkinchisi o'zbekcha albomimiz, albatta mana shu 2-3 oyda chiqadi, xudo xolasa. Va Moskvada. Moskvada. Moskvada bosilib, Toshkentga ketadi, nimadir Moskvada qoladi, keyin Londonda ham bitta albom chiqazamiz. Chunki o'tgan albomimga 8 yil bo'lib qoldi. Mana shunaqa hayot. Opera deysiz, a? Opera. Nima uchun murojaat qildingiz? Sevara Nazarxonga xosmidi shu yo'nalish? Chunki men o'zim ham qanaqadir bitta yo'lni ko'rmaganmanda hajlar. Yo'q, hech ham. Qanaqa endi auditoriya katta bo'lib, ular endi biz birga bo'lib, endi katta bitta oila bo'lib qolganmiz. Risk tushunishda tavakkal emas. Ne, risk emas, chunki juda ham tushunarli muzika, juda ham ajoyib ma'no. Har bir kuyda, bu kuylar bir-biriga o'sha bog'lanib katta bir tarixcha bo'lyapti. O'shani endi xudo xolasa bir yilda tamom qilsam kerak. Ya'ni o'z kasbini ustasi bo'lgan odam uchun hech narsa mashaqqat emas deysiz. Ya endi men o'zim usta bilib tasavvur qiling, har qanday san'atkor yuragida bermaydi, bir yo'nalishdan boshqa yo'nalishga. Bu juda katta risk. Eksperiment. O'zini oqlashi mumkin, oqlamasligi mumkin Sevara. Qo'rqmaysizmi? Ayo. Katta san'atkorlar qo'rqmaydi, to'g'rimi? Bilmasam endi kattami kichkinami, chunki endi ichimdan chiqarib baribir ham bularni hammani o'ylab o'sha so'zlarni ustida ishlab, chunki so'zlarni o'zim yozmayman. O'sha bir ayrim endi juda ham kuchli poetlardan olib, shoirlardan olib ishlataman. O'shaning uchun ishimiz katta. Aynan o'zbek qo'shiqchilik san'ati nazarda tutilganda g'arb auditoriyasi uchun ochilmagan jihatlari nimada? Zo'r savol bo'ldi-yu. Endi g'arb auditoriyasi nimalarni kashf qilish kerak-ya, o'zbekistonlik xonandalar orasida kashf qilishga imkon berib kerak nazaringizda? O'zingizni endi svobodni ko'rsatsangiz bo'ldi. Haqiqiy san'at hamma tomonidan birdek e'tirof etiladi. Mana shu gapingiz zo'r bo'ldi. Chunki endi bular bir, ular ikki deb bu noto'g'ri. Endi hammamizda faqat mentalitetimiz sal xil. Bo'lishi mumkin, sal xilroq, lekin asosan hammamiz endi sezgirmiz. Sezamiz baribir ham. O'sha musiqa deysizmi yoki rassom deysizmi, hammamiz bir xil sezamiz. Xolismi yo'qmi? Qashqa gaplar. Haqiqiy san'at asari hammani tan oldiradi. Voy, juda ham zo'r diktor ekansiz. Ko'z tegmasiz siz. Sevara, sog'inib qolgan tomoshabinlaringizga tilaklaringiz, so'zlaringiz, mana sizga hozir bir jonli imkoniyat. O'zi tilagim bitta. O'zi masalan ijodingizda muxlisman. Rahmat katta. Aslaringizni eshitaman. Rahmat. Yo'q, nima aytib berishim mumkin? Xudo xolasa endi yangi qo'shiqlarga sog'ingan tomoshabinlaringizga tilaklaringiz. Yangi qo'shiqlaringiz haqida ikki og'iz ma'lumot Sevara. Azizlarim, yangi albomim xudo xolasa mana shu yilda va'da beraman chiqishini. Nomi yo'q. Menimcha nomsiz chiqsa kerak bu albomimiz, xudo xolasa. Va tilagim bitta. Agarda sog' salomat bo'lsak, ko'p ishlarga qadam qo'yishimiz mumkin. O'shaning uchun o'zingizni asrang, hammangiz
va bor bo'linglar.